Mental arifmetika bo'yicha ish topish oson yoki qiyin? Buni shogirdimiz Shohruh bilan birgalikda hayotiy tajriba qilib ko'rdik. Hozir shu haqida Shohruhdan eshitamiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Shohruh. Men Milliy universitet talabasiman va Ustoz Pro mental arifmetika kasbga tayyorlov kursining bitiruvchisiman. Bu kursni bitirganimdan so'ng ustozlarimning tavsiyasiga binoan avvalo maktabdan o'z ish faoliyatimni boshlashga qaror qildim. Sababi maktabda tez, oson va eng asosiysi hech qanday sarmoyasiz o'z ish faoliyatingizni boshlasangiz bo'ladi. Men avvalo o'z yashash hududimga eng yaqin maktablardan ish qidirib ko'rishga harakat qildim. Ba'zi bir maktablarda bo'sh sinfxonalar yo'qligi yoki da mental arifmetikadan o'tadigan boshqa o'qituvchi borligi sababli meni rad etishdi. Men bu bilan to'xtab qolmadim. Sababi O'zbekiston statistika qo'mitasi ma'lumotlariga ko'ra, O'zbekistonda 12 mingdan ortiq maktab mavjud va men keyingi maktabga o'z kurslarimni taklif qilib bordim va to'g'ri maktab direktorining oldiga borib o'z kurslarimni taklif qildim. Direktor bilan muvaffaqiyatli kelishuvga erishdim. Sinf rahbarlariga o'z kurslarim haqida ma'lumot berganimdan so'ng 2-3 kun ichida 10-15 tagacha bola yig'ildi. Bu natijaga men hech qanday sarmoyasiz erishdim. Mental arifmetika bo'yicha dars bera olamanmi yoki yo'q savolini xayolingizdan uzoqlashtiring va Ustoz Pro ta'lim markaziga kelib, tez va samarali daromadga chiqadigan kasbni o'rganing.